Bizga ma'lumki, Termiz shahrida 15-17 iyun kunlari Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali tashkil qilingan. Shu jumladan Surxondaryo viloyat yuridik texnikumini binosida ham ushbu festival bo'lib o'tmoqda. Ushbu festivalda Surxondaryo viloyat yuridik texnikum yoshlari ham faol ishtirok etishmoqda. Umuman olganda, ushbu festival butun respublika bo'ylab bo'lib o'tmoqda. Termizda bo'lib o'tayotgan festivalda yoshlarimiz, iste'dodli yoshlarimiz 15'ten ortiq loyihalarda ishtirok etib, o'zlari iste'dodlarini namoyish etishlari uchun sharoit yaratib berilgan. Bu yoshlar festivalida yoshlarimiz nihoyatda faollik bilan, quvnoqlik bilan kutib olishdi. Yaxshi, to'g'ri, shartlab bering. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. O'zbek dastonchiligining yirik namoyandalaridan biri hisoblangan Go'ro'g'libek. Go'ro'g'libek haqida tug'ilishi, uning kenchak Avaz Begunov va dastonchilikning namoyandalaridan dastonlarning dastan bularda 100 dan ortiq namunalari, 100 dan ortiq namunalari bor. Shior ostida vohamizning barcha ijodkor yoshlar va iqtidorli yoshlar yig'ilishdi va Adib Sobir Termiziy nomidagi kutubxonada ham yosh kitobxonlar ko'rik tanlovi vohamizning eng zabardast kuchli kitobxonlar yig'ilishgan. Bu kitobxonlik tanlovida 10-14 yosh, 15-19 yosh hamda 20-30 yosh toifasidagi kitobxon bilimdonlar o'z bilimini sinashadi. Hozircha birinchi va ikkinchi toifa, ya'ni 10-14 hamda 15-19 yoshdagi bilimdonlar kitobxonlarimiz birinchi shart onlayn berilgan testlarni 25 daqiqa ichida 50 ta testni bajarishdi va ikkinchi o'sha eng yuqori ball olgan 7 nafar ishtirokchimiz 10-14 yoshdagilar va ikkinchi 15-19 yoshdagi 4 nafar ishtirokchimiz o'z bilimlarini ikkinchi shartda ham sinab ko'rishdi. Endi navbat 3-chi toifadagi 20-30 yoshdagi bilimdon kitobxonlarimizni kutib turibmiz. O'ylaymizki, bugungi o'sha dunyo qarashi keng bo'lgan, kitob bilan oshno bo'lgan kitob sevarlarimiz o'z g'alabalari bilan boshqa yoshlarga ibrat bo'ladi. Ko'rik tanlovini o'tkazishdan maqsad ham yoshlarimizni kitob o'qishga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, ularni o'z ustida ishlashlariga, kelajakda demak o'z orzularga erishishlari uchun albatta muvaffaqiyatni kalit albatta kitob ekanligini demak tushuntirishdan hamda targ'ib etishdan iborat. Bugungi o'tkazilayotgan ko'rik tanlov ham yoshlarimizga juda katta bir motivatsiya beryaptiki, sababi bunga demak 10-14 yosh, 15-19, 20-30 yosh toifasida berilishayotgan yoshlarimiz albatta sovrinni, yutuqlarni qo'lga kiritib, shu bilan birgalikda o'zlariga demak katta motivatsiyalar olmoqdalar.